Bugungi darsimizda insonning urug'lanish va rivojlanish bosqichlarini ko'rib chiqamiz. Urug'lanish deganda, demak, mana bu tuxum hujayra, mana tuxum hujayraning chegarasi bu, demak, onada bo'ladi, demak, onadagi tuxum hujayraga, demak, mana bu otadan kelayotgan sperma hujayrasi kelib qo'shiladi. Va qo'shilgandan keyin u o'zining DNK materialini, ya'ni irsiy axborotini onaning tuxum hujayrasiga kirgizib yuboradi va natijada ichkarida, ona hujayrasining ichkari qismida ikkala DNK material o'zaro qo'shilishib, ya'ni xromosomalar o'zaro qo'shilib, yangi organizm shu tarzda paydo bo'ladi. Buning uchun onadan tuxum hujayra kerak bo'ladi dedik. Mana buni yozib qo'yaylik. Tuxum hujayra deb yozib qo'yamiz. Tuxum hujayra. Mana bu erkakdan, ya'ni otadan kelayotgan hujayrani esa, demak, biz sperma deymiz. Sperma. Mana shu ikkala, demak, sperma va tuxum hujayralar, bular jinsiy hujayralar bo'lib, bularni, demak, biz gameta deymiz. Gameta. Ana shu gameta hujayralarida, demak, jinsiy hujayralarda 23 tadan xromosoma bo'ladi. Biz bilamiz, somatik hujayralarda, ya'ni tanamizning boshqa hujayralarida 23 juft xromosoma bo'ladi. 23 juft, e'tibor bering, juft deyapman. Demak, u yerda 46 ta odam tanasining boshqa somatik hujayralarida 46 ta xromosoma bo'lardi. Gametalardachi, demak, sperma va tuxum hujayralarida 23 juft emas, 23 tadan, ya'ni o'sha 46 ni qoq yarimi bo'ladi. Ya'ni bu yerda 23 tadan mana spermada ham 23 tadan xromosoma, tuxum hujayrada ham mana 23 tadan xromosoma bo'ladi. Va bu 23 ta xromosoma o'zaro qo'shilib, yana 46 ta xromosoma holatiga keladi. Xromosomalar mana bunday qo'sh iplardan iborat bo'ladi, ikkita ipdan iborat bo'ladi, DNK ipidan deylik. Masalan, bir qismini, demak, mana otadan olgan bo'ladi, ikkinchisini onadan, birinchisini onadan, bu yerda ham ikkinchisini onadan va hokazo. Shunda, demak, 23 juft bo'lib, oxirida yakunda hosil bo'ladi bu yerda ham. Ana endi keling, shu jarayon kechayotgan mana shu holatning o'lchamini tasavvur qilaylik. Bu taxminan 1/50, ya'ni 50 dan 1 millimetrni tashkil qiladi. E'tibor bering, nihoyatda kichkina o'lcham, mana bu taxminan, mana bu masshtabni oladigan bo'lsak, 50 dan 1 millimetrni tashkil qiladi. Ana endi, xo'sh, mana sperma kelib, tuxum hujayraning, demak, sirtiga bog'lanadi. Mana bu spermaning boshchasi va u o'zining DNK materialini ichkariga kirgizib yuboradi. Undan keyin nima bo'ladi? Undan keyin mana bu holat yuzaga keladi, mana. Demak, mana bu qo'shilgan hujayra bo'ldi. Demak, sperma bilan tuxum hujayra qo'shilgandan keyin, mana e'tibor bering, mana bu yerda ikkita yadro hosil bo'ldi, mana. Ikkita yadro, demak, ikkalasida ham DNK materiali bor, bular hali qo'shilib ulgurmagan, deyarli qo'shilish arafasida bo'lib turishdi, demak. Bularning o'lchamini qaraydigan bo'lsak, taxminan mana shu masshtabni oladigan bo'lsak, taxminan 0.1 mm'ga to'g'ri keladi. E'tibor bering, mana bu o'lchamga deyarli yaqin bo'lib turibdi. Aynan o'sha o'lchamga ancha yaqin. Demak, bu sperma hujayrasi va tuxum hujayrasi mana bu qo'shilgandan keyin, qo'shilgan ikkala hujayra qo'shilgan holatni biz, demak, zigota deymiz. Demak, zigota bu urug'langan hujayra bo'lar ekan. Mana urug'langandan keyin ma'lum bir davr o'tadi, ya'ni masalan, boshida birinchi, ikkinchi kunlar, demak, mana shu holatda bo'lsa, u keyin ikkinchi, uchinchi, beshinchi, to'qqizinchi kunlarga o'tib, mana bu holatga o'tadi. Ya'ni mana shu zigota o'zidan ikkiga ko'payib boraveradi mitoz usulida. Mitoz usulini biz, demak, mitoz usulida jinsiz ko'payish usulini biz avvalgi darslarimizda o'tganmiz. Demak, bir zigota hujayra 2 taga, ikkitasi 4 taga, 4 tasi 8 taga, 8 tasi 16 taga va hokazo mana shu 2 ikkilanib ko'payib boraveradi. Mana bu holatda esa, demak, taxminan 5-9 kun oralig'ida mana 200-300 taga yetib qoladi hujayralar soni. Taxminan 200-300 taga yetib qoladi. O'lchamini oladigan bo'lsak, demak, mana o'lchamini olaylik. Taxminan mana shu o'lcham 0.1, 0.2 mm'ga to'g'ri kelib qoladi taxminan. E'tibor bering, bu mana bu zigota, boshlang'ich zigotadan hali unchalik katta bo'lib ketgani yo'q. Taxminan o'sha o'lchamda turibdi. Faqat bular, demak, bu hujayralar, mana e'tibor bering, bir-biriga nihoyatda yaqin, bir-biriga kompakt, ya'ni jips joylashgan bo'ladi. Mana bu yerda ham bor. Eng qizig'i mana shu hujayralar, ya'ni zigota hujayralari deylik, mana o'zaro bir-ikki mana shunday blastotsit hosil qiladi. Mana yozib olaylik. Blasta
Sist. Buning ichi odatda g'ovak bo'ladi. Mana bu shar sumoni, ya'ni sfera ko'rinishida deydigan bo'lsak, mana. Keling, mana shuni qora rang bilan chizib olay mana. Demak, mana bu ichki qismi, mana bu qismi g'ovak bo'ladi. Bo'shliqdan iborat bo'ladi. Endi keling biz rivojlanish bosqichiga qaraylik, ya'ni insonning mana shu urug'langandan keyin rivojlanish bosqichini qaraydigan bo'lsak, mana butun homila davri. Zigota hosil bo'lishi taxminan mana bu davrga to'g'ri keladi. Mana homiladorlikning mana 2-chi haftalarining oxiriga to'g'ri kelib qoladi taxminan. Ya'ni zigota hosil bo'lish jarayoni. Nima uchun 2-chi? Nima uchun mana bu boshida emas? Mana e'tibor bering, bu haftalar mana 41 hafta deyilyapti bu yerda. Oylar bo'yicha mana 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 8, 9 va hokazo deb biz bilamiz, o'sha 9 oyda odatda farzand tug'iladi. Nima uchun mana bu yerda qizig'i shundaki, zigota hosil bo'lishi bu 2-chi haftaga to'g'ri kelyapti. Nima uchun homiladorlikni mana shu jarayondan boshlab hisoblanmayapti? Nima uchun homiladorlik mana bu 1-chi, 2-chi hafta oldinroqdan hisoblanyapti? Bu nima degani? Mana bu avvalroq bosqich, mana bu bosqich. Bu bosqich asosan o'sha ayol kishining, ya'ni onaning oxirgi hayz davridan boshlab hisoblanadi. Ya'ni oxirgi hayz davri masalan mana shu muddat deb hisoblaydigan bo'lsak, shu vaqtni oxirgi hayz muddati desak, undan demak erkakning demak mana sperma hujayrasi demak uning tuxum hujayrasi bilan qo'shilgandan keyin, onaning tuxum hujayrasi bilan qo'shilgandan keyin zigota hosil bo'lish taxminan mana shu 2-chi haftalarga to'g'rilab olinadi. Ana endi demak blastotsit hosil bo'lishi taxminan mana 3-chi, 4-chi haftalarga to'g'ri kelib qoladi va embriogenez jarayoni boshlanadi. Embriogenez jarayonida nima bo'ladi? Embriogenez jarayonida mana bunday demak embrion hosil bo'ladi. Embrionni e'tibor bering, mana bu o'lcham demak 1 sm bo'lyapti. Demak, bu hali ham nihoyatda kichkina o'lchamda. E'tibor bering, mana deyarli inson ko'rinishidagi bir hali tushunarsiz bo'lgan organizm hosil bo'ldi. Mana uning e'tibor bersangiz, bu yerda qo'lchalari ko'rinyapti. Mana hattoki diqqat bilan qarasangiz, mana qovurg'alari ham ko'rinyapti, qovurg'a suyaklari, barmoqlari ham mana bu yerda, oyoq barmoqlari mana ko'rinyapti, qo'lda ham barmoqlari, burni ko'rinyapti, ko'z mana yaqqol ko'rinib turibdi, quloq ham mana bu yerda bor. Demak, asta-sekin, demak, inson ko'rinishiga, hozirgi ya'ni bizdek inson ko'rinishiga o'tish boshlanyapti. Ya'ni mana bu blastotsitdan embrionga o'tish boshlanyapti. Mana shu embrional rivojlanish bosqichini, demak, embriogenez desak, mana shu embrion hosil bo'lishi barcha hayvonlarda, endi asosan ko'pchilik hayvonlarda, ya'ni insonga evolyutsion jihatdan yaqinroq bo'lgan hayvonlarda, ko'pincha baliqlarda ham masalan shunday ko'rinishga kechadi. Ya'ni ularda ham aynan o'sha qo'l oyoqlari aynan shunga o'xshashroq bo'ladi. Ya'ni agar insonni mana shu embrional davri bilan u hayvonlarning embrional davrini solishtiradigan bo'lsak, nihoyatda bir-biriga o'xshash bo'ladi. Ana endi demak, mana shu davr taxminan mana keling belgilab qo'yaylik. Mana bu yergacha to'g'ri keladi. Demak, mana 3-chi oyning boshlanishi mana bu davrga taxminan to'g'ri keladi. Mana belgilab qo'ydik. Demak, bu bosqich mana shu oraliqdagi bosqich embriogenez bosqichi. Shu bosqichda demak mana shu holatga kelib qoladi. Ana undan keyin nima bo'ladi? Undan keyin homila hosil bo'ladi. Homila mana bu ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni onaning bachadonida mana demak homila hosil bo'ldi. E'tibor bering, mana bu yerda o'lcham 5 sm yetdi. Mana bola, ya'ni homila yotibdi mana bu yerda. Tepa qismida mana bu ko'rsatilgani bo'lsa, bu yo'ldosh deyiladi. Yo'ldosh orqali demak, onaning tanasiga aynan farzand mana shu homila yo'ldosh orqali bog'langan bo'ladi. Demak, biz mana shu homilaning demak rivojlanish bosqichini, ya'ni buni fetal rivojlanish deymiz, mana bu davrga to'g'ri keltirsak bo'ladi. Mana hozir men belgilab qo'yaman. Demak, mana e'tibor bering, mana shu yerlardan boshlanadi taxminan. Nima uchun mana embriogenez bilan fetal rivojlanish orasida mana bunday o'tish bosqichi aniq chegara bilan belgilanmagan? Sababi buni aslida o'tish davridagi chegara yo'q. U bir mana shu embriondan homilaga o'tish, demak, fetal rivojlanish bosqichiga juda sezilar-sezilmas o'tib ketadi. Ana endi mana bu yerga e'tibor berasiz. Demak, mana taxminan 9-chi oyning mana bu oralig'i demak bizga farzand tug'ilish bosqichiga yetib kelganini bildiradi. Demak, mana shu yerda taxminan 9-oyda farzand tug'iladi.
Lekin mana e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu 7-oyni, mana bu oraliqni, demak, yashovchanlik bosqichi deyapti. Demak, yashovchanlik bosqichi deganda nima nazarda tutiladi? Mana shu bosqichda farzandning yashab ketishi, yashab ketmasligi ma'lum bo'ladi. Ya'ni shu bosqichda uning yashovchanlik qobiliyati, demak, mana shu 7-oyga bog'liq bo'ladi. Mana bu 6-oyda esa mana demak 50% yashab qolish imkoniyati borligi bildirilyapti. Mana bu taxminan mana shu 6-oyga to'g'ri keladi. Mana bugungi darsimizda biz umumiy qisqacha qilib insonning rivojlanish bosqichlarini ko'rib chiqdik. Ya'ni birinchi bosqich urug'lanish, sperma bilan tuxum hujayra o'zaro qo'shiladi va zigota hosil bo'ladi. Undan so'ng esa blastosit hosil bo'ladi. Blastositdan keyin esa, demak, embrion hosil bo'ladi va embriondan so'ng mana homila yakunda hosil bo'ladi va homila yana o'sib-o'sib yetilib, demak, 9-oydan keyin yorug' dunyoga keladi.